Diqqat, aholiga tezkor xabar. Elektr energiyasi haqida xabar tarqaldi. Darhol xabardor bo'ling. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Xabarimiz kengroq tarqalishi uchun video ostidagi like va obuna bo'lish tugmachalarini bosib qo'yishlikni unutmang. Diqqat qiling. Vazirlar Mahkamasi huzurida Energiya samaradorligi milliy agentligi tashkil etiladi. Bu 27-martda qabul qilingan energiya samaradorligini oshirish sohasida davlat boshqaruvini takomillashtirish va energiya servis kompaniyalari xizmatlari bozorini rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident farmonida belgilangan. Farmonga asosan energiya samaradorligini oshirish sohasida yagona davlat siyosatini yuritish, sohada rag'batlantiruvchi va ta'sir etuvchi choralar ishlab chiqish va tartibga solish mazkur agentlikning asosiy vazifalaridan biri etib belgilandi. 2025-yil 1-iyuldan aholi uy-joylarining energiya auditini o'tkazish xarajatlari hamda quyosh panellari va geliokollektorlar qiymatining 20% va issiqlik nasoslari, havo, suv va geotermal qiymatining 40%ni, lekin BXMning 50 baravaridan oshmagan miqdorda qoplash uchun agentlik tomonidan subsidiya ajratiladi. Shuningdek, 2025-yil 1-sentyabrgacha energiya samaradorligini oshirish raqamli platformasi ishga tushiriladi. Agentlik huzurida byudjetdan tashqari energiya samaradorligini rag'batlantirish va qo'llab-quvvatlash jamg'armasi tashkil etiladi. Farmonga ko'ra 2025-yil 1-oktyabrga qadar ishlab chiquvchilar va import qiluvchilar uchun texnologiyalar energiya samaradorligining yashil standartlari joriy etiladi. Eslatib o'tamiz, o'tgan yili Ekologiya, atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi huzurida chiqindilarni boshqarish va sirkulyar iqtisodiyotni rivojlantirish agentligi tashkil etilgandi. Joriy yil fevral oyida Sharifbek Hasanov ushbu agentlik direktori etib tayinlandi, deyiladi xabarda. Hurmatli tomoshabin, eng so'nggi va rasmiy xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lishni istasangiz kanalimizga obuna bo'ling.